Rossiyalik 6 yoshli qiz Virsaviyaning yuragi tanasidan tashqarida joylashgan. U onadan shunday tug'ilgan. Bu holat Virsaviyaning ko'krak qafasi rivojlanmay qolib ketganligi sababli yuzaga kelgan. Haqiqatan uning ko'krak qafasi rivojlanmagan. Yuragi esa tanadan tashqarida joylashgan. Onasi Daria Barunning aytishicha, qizaloqni davolatish uchun bormagan mamlakatda murojaat qilmagan vrach qolmadi. Faqat Amerikadagina davolashga rozilik bildirishdi. Lekin qimmat. Buning uchun 200 ming dollar mablag' yig'ilishi lozim. Qolaversa, Virsaviyaning jarrohlik stoliga yotqizishdan oldin qon bosimini pasaytirish lozim ekan. Oyim mening yuragimni juda yaxshi ko'radi, deydi Virsaviya. Har doim kelib yuragimni silab o'tiradi. Men bo'lsam, yuragim tashqarida bo'lishiga o'rganib ham ketganman. Axir bu yaxshi-ku. Hammaning yuragi ichkarida bo'lsa, meniki tashqarida. Men uni hamesha ko'rib turaman. Mutaxassislar fikricha bu tibbiyotda taraka abdominal sindromi deb ataladi va 2 million boladan 3 nafari yana yuragi tashqarida qolgan holda dunyoga kelishi mumkin. Na iloj, Daria Barun qizidagi bu nuqsonini bartaraf etish uchun umrini bag'ishlashga da tayyor. Ayni paytda yaxshi insonlar qo'llaridan kelgancha maxsus hisob raqamiga xayriya sifatida ko'ngildan chiqarib mablag' tashlashmoqda. Hozirgi kunga qadar 70 ming dollar yig'ildi. Demak, yana 130 ming dollar yig'a olsa, Virsaviyaning yuragi o'z joyiga qaytariladi.